Так, bolalar, hormanglar, sizlar bilan yana Qos 23, bank 15 million, Resident o'yinida bir omadimizni sinab ko'ramiz. Xo'p, 1 milliondan 5 marta urib ko'ramiz, qani qanaqa natija qilsa bo'ladi bunda. Bunda o'yinni qoidasini bilasizlar, 200 mingdan boshlab qilgan stavkalar uchun bitta qo'shimcha огнетушитель beradi, ya'ni bomba chiqqan payti o'chirib beradi. Xo'p, shuning uchun biza bir, voy, бля, boshlanishidan bomba tushdi. Xo'p, birinchisini ochamiz, пустой 2. Yaxshi, 500 ming 3. Пустой chiqdi. Biz hozir eshik tanlasak bo'ladi. Qiz bola chiqsa yutuq beradi, o'g'il bolaga mag'lubiyat. Mayli, 1 million minusdamiz, oxirgisi. Пустой 1. 752 bomba. Iloji yo'q, ochamiz, do'stlar, risk. Yana bomba chiqdi. Biz 2 million minusdamiz. Xo'p, 1. 752, пустой 3. Bomba 4. Yaxshi, 1 million 250, yana shu o'ng tomonda ochamiz va bizda qiz bola va 2,5 million. Yaxshi, bankimiz почти qaytdi. Xo'p, 1 million bomba. Pulimizni qaytaramiz, risk qilmaymiz. Chunki bizning imkoniyatimiz ketdi уже. Xo'p, oxiridan. 750 birdan. Yaxshi, 1,5 bomba chiqdi. Рисковать, mayli, ochamiz. Voy, бля, ikkita подряд bomba chiqib qoldi. Не то. Bomba. Xo'p, yana bomba. Yana 1 million 2. 5 million chiqib qoldi. Voy, jalla, 5 million 750 ming chiqdi, lekin hali imkoniyatimiz bor. Bitta bomba o'chiradiganimiz bor. Endi pulni olamiz. Yo'q, bo'ldi, рисковать qilmaymiz. 17 million bo'ldi. Xo'p, 20 qilsak to'xtatardik, lekin 16. Бля, bittada bomba berishi xatoda. Ikkita, вообще хуёвый ход bo'ldi bunisi lekin. 5 million, yana ajoyib, imkoniyatimiz bor. Bomba, pulni olamiz. Bo'ldi, do'stlar, yetadi bizga. Ortiqcha risk kerak emas. 20 million qildik 15 ta. Bo'ldi, boshqa nima kerak bizga? Layklarni bosib tashlanglar. O'yin yoqqan bo'lsa, kommentariyaga fikrlarni kutib qolaman.